üstün honcu salonu da mana dostlar sizlarga uzun pulini bo'lib to'lashga mana avtomashinalar 1400 km yurgan holati chotki ko'rsanglar bo'ladiki qora rangli 5170 bu mashinaga boya aytdim kompot bo'lganmi o'zim to'g'risi surishi 200 ta ot kuchimi 250 ta ot kuchi 224 ta ot kuchiga 4 poshnli motor nemetski Volkswagen motor turib qoldi G-Tour X90 Plus 1.6 oq rangi 2037 km yurgan. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Uzdrive adminim Islomjon. Aziz do'stlar, bozordan nasiya oxtarib qidirib yurgan obunachilarimiz uchun do'stlar, mana ovora bo'lmaysizlar do'stlar. Beyustun Honji salonida endilikda o'zini pulini bo'lib to'lashga ham mashinalar bor. Penasiz, foizsiz 2 yilgacha olish imkoniyati bor. Videoda batafsil ko'rsatamiz. Videomizni boshladik. O'zini pulini bo'lib to'lashga mashina bormi degan obunachilarimiz uchun do'stlar, Beyustun Honji salonida mana do'stlar, sizlarga o'zini pulini bo'lib to'lashga mana avtomashinalar birin-ketin ma'lumotini beramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshi keldingizlarmi? Charchamasdan. Xudoga shukr, mana ikkilamchi, ya'ni probegi bor. Vaqtida to'lovni amalga oshirmagan klientlardan shartnoma bo'yicha qonuniy avtomobillar qabul qilib olingan bizaga. Aha. O'shalarni probegga qarab narx belgilangan, holatiga probegga qarab. Misol narxi ham hattoki o'zgargan, ya'ni tushgan narxi. Narxi albatta yurgan hisobiga tashlagan, ancha skidkasi bor. Bularda o'zini pulini, misol uchun 30 minglik mashinami 30 mingni qilib berish. Ustiga 1 so'm qo'shmasdan bo'lib qilib berish varianti joriy qilingan bularda. Ham misol uchun hozir gapingizni bo'ldim. Misol uchun aytaylik, bu mashinamiz salonda 30 ming desek ham tushgan narxi, ham arzon o'zini puli bo'lib turadi. To'ppa-to'g'ri. Misol uchun buni yangisi 36 ming bo'ladigan bo'lsa, salonda 36 ming atrof. Bu 31 ming. 31 ming qilib beramiz. 1400 km, atigi 1400 km yurgan holati chotki. Ko'rsanglar bo'ladiki, qora rangli 5170. Xohlasanglar 31 mingni 1 yilga boshiga 30% to'lab, qolganini 1 yilga bo'lib qilib bersanglar bo'ladi. Va. Narxi oyiga qanchadan tushadi? Oyiga hisoblab beramiz, oq kalkulyator. Endi misol. Qizig'ida bosganimiz yaxshi-da. Mana 31 minglik mashina misol uchun, kalkulyatorga kiramiz, ko'paytiramiz 30%, to'g'rimi oki? 9300. 9300 ni minus qilamiz 31 mingdan, to'g'rimi? Mana shuncha summa qoladi. Shuni 12 oyga bo'lib olsa 1800 dan tushar ekan. 1800 dan 1 yilgami? 1 yilga. 2 yilga bo'ladigan bo'lsa? 2 yilga bo'ladigan bo'lsa yana gaplashamiz, o'tirib gaplashadigan joyi bor. Naqdga oladigan bo'lsa yana ham skidka bor. Misol yana bitta narsani bilamanki, kelgandan keyin jaydari qilib, misol savdolashsalaringiz ham bo'ladi. To'g'rimi? Bo'ladi. Ikkilamchi bozor. Bosaveramiz. Gap yo'q. Xullas, bu mashinaga boya aytdim, kompot bo'lganmi o'zim? To'g'risi, surishi 200 ta ot kuchimi 250 ta ot kuchi? 224 ta ot kuchiga 4 poshnli motor, nemetski Volkswagen motor turib qolgan. Va. Gap yo'q. Surishi prosta bomba. To'g'risi Malibu. Malibuga solishtirish xato bunga. Endi buni klass yuqoriroq turadi. Ko'pchilik surishga qiziqib Malibuni taqqoz. Lekin Malibudan ancha aqlli mashina. Endi buni narxi hozirgi kunda menga spiskaga berilmayapti, chunki buni o'tirib gaplashadigan joyi bor ekan. Xohlasalar 2 yilgacha ham gaplashsak bo'ladi. Halol narsaga. Gap yo'q, lekin pulim yetganda, sharoitim bo'lganda hozir taxminan 10 ming pulim bo'lganda bugun do'z olib ketgan bo'lar. To'ppa to'g'ri. Sababi arziydi mashina. Xo'p, navbatdagi avtomashinamiz. Endi bu Honji HS5. Bu kimning mashinasi? Bu mana firma raqam taqqanmiz, mijozlarniki. Ha, mijozlarniki. Bu san'atkorlarniki emasmi? Yo'q. Halol narsaga olishgan, misol uchun, shartnomada 2-3 oy podryad to'lamadimi? U biz olib qo'yishimizga haqqimiz bor. Xohlagan paytda misol uchun kelib mashinasini 100% to'lovini amalga oshirib olib chiqib ketsa bo'ladi. Lekin shartnoma bo'yicha ular to'lolmasligi aniq bo'lgani uchun olib qo'yganmiz. Hozir mashina narxiga keladigan bo'lsa, eng qiziqtiradigan joyi, shikala joyi bu 4 ta balon tortadigan 246 dema 1900 km yurgan. Xohlasanglar 1 yilga 4 ta balon tortadiganini 1 yilga 43 ming qilib berasizlar. Naqdga oladigan bo'lsanglar yana ham chegirmalari bor. 1400 yurganmi shunaqa?
1900. Hijlar samasi, okey, 1900 lar. Gap yo'q. Michelin balonlarda do'stlar. Mana o'zini zavodskiy Michelin balonlarda. Bojalar haydardi-yu, okeylar. O'shandan-da bu. Gap yo'q. 90 plus kattaroq gabaritga 7 kishilik xohlaydigan okeylar uchun mana bu variantimiz bor. 992. GTour X90 plus variantimiz bo'lsa, 992 GTour X90 plus 1.6 oq rangi 2037 km yurgan. Aha. 4500 bir yilga qilib berish varianti. Eng fulimi shunda bu? Bu endi fuldan bitta past, lekin opsiyalari bir xil. Faqat motorda 2 turboligi bor, buni 1.6 ligi bor. Aha. Lekin opsiyalari bir xil o'g'il. Faqat motorda surishda farq qiladi. Lekin haybat qaraylar, 2037 yurgan, okey. Gap 2037 km. Buni petno rektopga chizilgan, qirilgan joylari bormi? Hamma joylarni tekshirib chiqamiz. Endi probegi kamligi hisobiga unaqa defektlari ham juda kam, okey. Kichkina detallar bor, ularni o'zimiz to'g'irlab beramiz. Bu bo'yicha muammo bo'lmaydi. Yo'q, gap yo'q. Xo'p, navbatdagisi 90 plus qora ranglisi 041 nomer taqilgan. Buni narxi bu endi 2 turboligi 10800 yurgan. 10800 yurgan GTour X90 plusimizni hozir kundagi narxi 1 yilga xohlasanglar bo'lib to'lashga 35 ming qilib beramiz. 35 ming. 2 yilga bo'ladigan bo'lsa qana bo'ladi? Jicha qo'shiladi. Lekin bankdan ancha arzon halol narsada. Foiz pena bo'lmaydi oki kechikkan kuni. Gap yo'q. Navbatdagi avtomashinamiz. Oo, 00. Nomer chang qani? Yomon ekan nomer. Endi siz tarafdan kelgan bu mashina, Farg'onadan kelgan. Ha? Aha. Esimda bu mashina Honji HS7. HS7 hozir kundagi narxi salonda bilsanglar 60 ming atrof chiqyotdi. Lekin bunga ham katta chegirma berganmiz. Buni lekin narxini sir tutishimiz etilgan ekan. Kelganda 2 yilgacha ham halol narsaga gaplashsanglar bo'ladi. Xullas, Almardon bitta narsada zo'r probegi bor mashina. Xo'p, endi sal ochiqroq gaplashsak. Misol uchun, eng kami nech pul bilan kelsa, olib ketsa bo'ladi. Misol, eng arzonidan tortib, o'rtacha 7-8 mingdan eng kami 7-8 mingdan boshlab pul bilan kelsalar 10 minggacha mashinli bo'lib chiqib ketadilar. Zato halol narsada. Bankga o'xshab kuniga kechikdimi pena bo'lmaydi. Shuni suqli. Misol uchun kech qolgan nimasiga, misol uchun kech qolib ketdi deylik, 10 kunga yo 5 kunga, bir haftaga kech qolsa, pena tug'adimi, tug'maydimi? Masalan, bankka telefon qilib, "Oke, 10 kun kechikyapti. Shunaqa shunaqa, pena qo'shmasdan turinglar, lekin aniq boraman desa, ba'bi foydasi yo'q, qo'shiladi u." Ha. Sistema shunaqa. Ha, kompyuter. Ha, u odamga bog'liq emas, kompyuter. A bu inson tushunadigan narsa, ya'ni bizga telefon qilib, "Oke, bir hafta kechikib qoladi keladigan joyi. Ja uzoq cho'zilmaydi" desa, biz insonmiz, belgilab qo'yamiz, bir haftadan keyin bog'lanamiz deb. O'z vaqtida olib keladilar, zato o'zlariga yaxshida, davrimizni cho'zib, haydab yuraveradilar. Tushunarli. Yana sizlarda qanaqa avtomashinalar bor? Endi bizlarda probegi bor avtomobillardan 5000 T55 bor, 5000 B70larimiz bor. Bu yoqqa sig'magani uchun alohida orqaga joy qilganmiz. Adashmasam, ro'yxatingizda bor, ha? Uni bitta aytib bering. T55imiz bor, X70 plusimiz. T55 2 yilga halol narsaga 23 ming qilib berishimiz mumkin. Aha. 2 yilga 23 ming. Shikalat yo'q, inflyatsiya hisobiga ham normal yutib qo'ysa bo'ladi. 70 plus 1.5 ligi bor. 5500 yurgan. Naqdga 26 ming, 2 yilga bo'lib to'lashga 27 ming qilib beramiz. 1000 dollar qo'shilyapti. 27 ming. 2 yilga 1000 dollar qo'shilyaptimi taxminan? Zo'r. Probega qancha yurgan? 5500. 5500 yurgan. Hech qancha yurmagan, okey. Gap yo'q. Keyin yana bormi? Quyuchilarimiz bor, gibrid xohlaganlarga quyuchilarimiz bor. 1 yilga 30 ming qilib berish varianti bor. 7 ming yurgan. 7000 yurgan. Gap yo'q. Boshqa variant bilmadim. Do'stlar, kelib bemalol test drive qilib, call center qaysi raqamlarga aloqaga chiqamiz unga? Pastda nomerlar qoldiramiz. O'sha 0303 2 xil boshi sal o'zgargani bor. O'shalar batafsil yozib beramiz, okey? O'shalar qo'yib, hozir endi sal xato ketib qolsa, uzrli bo'lib qoladi. Shuncha pastga to'g'risini yozamiz, okey? Bemalol aloqaga chiqib o'radilar. Mardonbek desalar, o'zim yurgan mashinalar shuni qatoriga olib kelaman. Shunday qo'yib yuboraman klientlar, okey, liboyni xohlaganini yana o'tirib gaplashamiz. Qulay variantlar bor yana. Gap yo'q. Bemalol kelib, manzilni ham aytib o'tkazsiz. Manzil Toshkent shahar, Sergeli. O'zgarish mostidan kelayotganda chap qo'lda
Agar Abu Saxiydan, Mikbarakadan kelayotgan klientlar bo'lsa, biz o'ng qo'lda joylashganmiz. UzGaz Oil'dan keyin 5 etajli shaxmatli bino Xorazdan ham 500 Xonji Jetur Glavni ofisi. Filialga bosh qotirmanglar. Glavni ofisga kelinglar, mana shu yerda gaplashamiz. Gap yo'q, sizga ham kattakon rahmat. Aka, o'zingizni ehtiyot qiling, yaxshilikda ko'rishaylik. Gap yo'q, ko'rganda ko'rishguncha omon bo'linglar do'stlar.